Mana toza bo'ldi stakan. Vaqtida artib qo'yish kerak edi-da. Etika, estetika degan narsalar bor. Atmosferasi ham g'alati ekan-ya, qizlar. Qolgan ovqatni saboy qilib solib beraymi? Biz saboy olib ketadigan qizlar emasmiz. Qanaqa atir tepgan bu o'zi? Fukusi bormi? Komfort plus chaqiringlar qizlar. Yaxshi boringlar. O'zi kvartirang molxondan battar ekan. Nima ko'chaga chiqib model yasaysanlar? Siz bizning uyda? Mana bu changalzor tozalab qo'y, keyin atmosfera tanlab chiqar. Barmoq tiqib yaring. Bonka qolsin, bonka, ey. Sanlar o'zi madaniyat tark etgan ekan, nimaga menga etika estetika deysan sen? Men Navruzga tayyorgarlik ko'ryapsizlarmi? Bug'doy ekdingizlarmi? Qizlar qaysi biri navbat yedi bu yuvish? Fukusaqiga san gapirmagin, hay. Bir-birlaringiz kiyishlaringiz ma'qul emasmi? Biz bir-birimizni kiyimimizni kiymaymiz. Qaranglar, farqi bo'lmaydi-ku tentaklar. Yalanga yo'q jakuy, tur, xon taxtaga o'tib ovqatlan. yo'q. Nima, zakol deydi bu? Mani murabboyim. Meniki. Jahlimni chiqarma. Asabimga tegma. Ya o'zi bitta murabbochiga urush qilayotganing yana saboy olib ketadigan qizlar emasmiz-a? Yumron qoziqchalar. Ma'lumot uchun aytaman, kir sovun bilan pastda yuvib bo'lmaydi. Ko'pirsa bo'ldi-da, bo'ladi. Bo'ladi, to'g'rimi? Ana bo'ladi deb ko'rdingizmi? Hey! Mana Milod Davlagrolting tashvir yeb bo'lmaydimi-ne? Svejiy bu 52 oy bo'ldi. Ko'chaga chiqib dunyo go'zalini yoqqancha ozgina uying yig'ishtirib qo'ylaring, arzonchalar. Endi yangi oilamiz. 1-2 yil sabr qilsangiz uyimizni zo'r qilib remont qilaman. Aslo unday demang, qalbimning sultoni. O'zim sizga yelkadosh bo'laman. Boshimga baxt qushi qo'nibdi-ku. Endi ozgina sabr qil, hammasi yaxshi bo'ladi. Qachon yaxshi bo'ladi? Hech qachon yaxshi bo'lmaydi. Qilish kerakda. Nimadir bo'ldimi ovqatga? Yo'q, hammasi joyida. Qani bering. Voy, qanday ichdingiz? Nima qilib qo'ydim men? Aybdor. Menga qarang, sizga hozir boshqatdan ovqat tayyorlab beraman. Aybimni yuvaman qanday? O'tiring, shart emas. Xijolatdaman. Nima? Sho'r bo'lgan bu, dengiz suv solganmiz, ha? Peshonamni sho'rni solganman. Chidaysiz, uchasiz. Limon choyga shin solib damlab beraymi? Yo'q, ozgina boshim og'riyapti, xolos, sizda urintirgim yo'q. Xasta bo'lma jonim, o'lib qolaman. Voydat. Ha, nima bo'ldi yana? Boshimga shkaf tushib ketdi, yorildi boshim. Hozir chaqirdim, kelishadi. Doktorlarmi? Ustalar, shkafni tuzatib qo'yish kerakmi? Mayli, men ishga borib kelay, siz yaxshi o'tiring. Sizga qaytishni nima olib kelay, umr yo'ldoshim? O'zingizni asrab kelsangiz bo'ldi, qalbim sohibi. Minnatdorman. So'rang, nima olib kelay deb so'rang. Alaman sizle lelim alaman. Maftun bo'lim. Voy, ovozingiz buncha chiroyli. Qo'ng'iroqda ovozingiz bor ekan. Yuma xush ovoz bulbulmanda. Voy, iste'dodli bulog'i. Dilaram. Ufi, qo'shig'i buzmay, tuya qushdek ovozingiz bilan. Kecha maqtaykonning-ku, ovozi shirin buloq deb. Sal maqtasa o'zingizni qo'shiqchi deb o'ylamang, iltimos. Ketdim, she'r yozaman. Qara, senga aytib she'r yozdim. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba, dushanba, seshanba, chorshanba. Ko'zimga yosh keldi, nahuncha ma'noli misralar bu. She'riyat tushunayotgansan, fokusing bor sana. Eshit, ilhom parilar keldi mana. Qizil ko'ylagi men uchun emas, uzun sochlari men uchun emas. Yig'ishtiring, tutursiz ma'nosiga bir tili she'rlaringizni. O'zing kechir, misralaringiz ma'noli, ko'zimga yosh keladi deding-ku. Hamma ham xato qiladi, shu mana bir adashibman. Bitta fikr bildirdi odam, ishontirasan shoir. Qara, masang o'zi xavfli trik ko'rsataman, qara. Voy, qanaqa qildingiz? Plyuslimisiz? Yoshligimga hamma meni Van Damme deb chaqiraydi o'zi. Sizga yarasha qiliq qilsangiz chiqib qoldi erkak, nima baxt bor? Spiderman-ku? Siz Madagaskar multfilmidagi begemotga o'xshaysiz. Nima ikki xil o'ynaysan, ha?